Ballon puliga ushbu desertni ko'chadan yeguncha shuni puliga o'z qo'llarimiz bilan ancha ko'p va undan ham mazalisini tayyorlaymiz. Demak, kakaoli bilinchik xamiri uchun idishga 2 dona tuxum, 3 osh qoshiq shakar, yarim choy qoshiq tuz, 2 osh qoshiq o'simlik yog'i va 250 ml iliq sut qo'shib, hammasini aralashtirib olishimiz kerak bo'ladi. So'ng eledan 100 g oliy navli sifatli turon uni hamda 2 choy qoshiqda kakaoni o'tkazib, yana aralashtiramiz. Xamirda qimoqlari qolmasligini xohlasangiz, massani eledan o'tkazib olishingiz mumkin. Ushbu xamirdan endi o'rta olovda bilinchiklarni birma-bir orqa-oldin o'girib pishirib olamiz. Navbat nachinkasiga 400 g mazali tvorog, 200 g qaymoq, buning uchun men sifatli latiko sut mahsulotlaridan foydalandim. 5-6 osh qoshiq shakar rupasi va 1 choy qoshiq vanilin shakarini ham qo'shib, pasta holatiga kelguncha blenderda ezamiz. Juda ham mazali nachinkamiz tayyor. Endi bilinchik ustiga 2-3 osh qoshiq tvorogli nachinka va o'zimizga yoqqan mazali mevalardan xuddi ko'rsatganimdek qo'yib chiqamiz. Men kivi, qulupnay va banandan foydalandim. Bilinchik chetlarini ozgina bo'kib, buni rulet ko'rinishida o'rab olamiz. O'ralgan ruletlarni yarim soatga muzxonaga qo'yib turishimiz kerak. Endi ruletlarni xuddi rolga o'xshatib kesib, ustini shokolad pasta va yong'oq bilan bezatamiz. Desertimiz nafaqat chiroyli, balki juda ham mazali chiqadi. Qo'shimchasiga yana shokoladga botirib yesanglar bormi? Вообще bomba. Albatta ushbu retsept bo'yicha sizlar ham tayyorlab ko'ringlar. Juda barakali va to'yimli